Voy, qaranglar mana yana Toshkentda qanaqa. Taxminan nechinchi yil deb o'ylaysizlar? Bu ya'ni 50-60-yillarni dizayni, lekin mashinani o'zi retro mashinalar chiqaradigan brend 2004-yil bu mashinani ishlab chiqqan. Boy qizil mashina ham где-то 2004-yillarni 2006 yoki 2002-2000-yillarning boshida chiqqan qizil mashina edi. Xo'p. Buni ko'ramiz. Buni tezligi necha? 300 gacha chiqargan. Bu 300 gacha chiqargan. 300 gacha chiqadi. 1910-yillardagi nima deydi? Dizayn, ha. Boy ham qizil ham shunaqa edi. Qizil bormi? U ham xuddi shu firma, Morgan. Lekin diskalari ham mana shu cho'tka bor, mana shu.